Küfürning ma'nosi va ta'rifi. Küfür sözü arab tilida berkitish va yopish ma'nosini anglatadi. Küfür iymonning ziddi bo'lishi ham uning iymonni berkitganidan olingan. Shuningdek, o'ziga berilgan ne'matga shukr qilmagan odamga ham ne'matni berkitgani uchun kufroni ne'mat qildi deyiladi. Shariatda küfür sözüdan gohida dindan chiqaradigan küfür va goha dindan chiqarmaydigan kufr iroda qilinadi. Ba'zi ulamolar bu ikki xil kufrni e'tiqodiy kufr va amaliy kufr deb ham ataydilar. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Al-iymanu bid'un va sab'una aw bid'un va sittuna shu'batan, fa afzaluha qawlu la ilaha illalloh وأدناها إماتة العزاء عن طريق الحياء عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات خلنده. پیغمبر صلى الله عليه وسلم إيمان 70 نجتة یاکی 60 نجتة شعبدن عبارت دور. اونین افضل لا إله إلا الله دمقلك وإن كسيگه يودگه آزار بردگان نرسنه علب تشلش Hayo iymonning shobasidir dedilar. Iymonning har bir shobasini ham iymon deb ataladi. Ushbu shobalardan ba'zisi yo'q bo'lishi ila iymon ham yo'q bo'ladi. Misol uchun shahodat shobasi. Mazkur shobalardan ba'zilari yo'q bo'lsa ham iymon yo'q bo'lmaydi. Misol uchun yo'ldagi ozg'or beradigan narsani olib tashlash shobasi. Xuddi shuningdek, kufrni ham turli shobalari bor. Ulardan ba'zilari iymondan chiqarib kofir qiladi, ba'zilari iymondan chiqarmaydi, kofir qilmaydi. Imom Abu Ubayd al-Qosim ibn Sallom aytadi. Rivoyat qilingan asarlarda ma'siyat tufayli vojib bo'ladigan kufr va shirk o'z sohibidan iymonni ketkazmaydigan kufr va shirkdir. Ular turli kofir va mushriklarning axloq hamda odatlarigina sobit bo'ladi. Shar'iy matnlarda zikr qilinadigan kufr yana ikki xilga taqsimlanadi. Kufru akbar, kufru asg'ar. Kufru akbar o'z egasining do'zaxda abadiy qolishini taqozo qiladi. U matnlarda iymonga teskari ma'noda keladi. Alloh taolo Baqara surasida faminhum man aman va minhum man kafar degan, ya'ni ulardan kimdir iymon keltirdi, kimdir kufr keltirdi. Alloh taolo Baqara surasida Allohu valiyyullazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur vallazina kafaru awliyauhumut tagutu yukhrijunahum minan nur ilaz zulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun degan. Ya'ni Alloh iymon keltirganlarning do'stidir. Ularni zulmatlardan nurga chiqarur. Kufr keltirganlarning do'stlari tog'utlardir. Ularni nurdan zulmatlarga chiqarurlar. Ana o'shalar do'zax egalaridir. Ular unda abadiydirlar degan. Kufr akbar 5 turli bo'ladi. Birinchi, yolg'onga chiqarish kufri. Bu turdagi kufr payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarish ila yuzaga keladi. Ikkinchi, bosh tortish va kibr qilish kufri. O'zi bilib tursa ham iymonga kelishga kibri havosi yo'l qo'ymagan bo'ladi. Uchinchi, yuz o'girish kufri. Bunda payg'ambarning so'zlarini tinglashdan yuz o'giradi. Uni tasdiqlamaydi ham, yolg'onchiga chiqarmaydi ham. Unga do'st ham dushman ham bo'lmaydi, ammo quloq solmaydi. To'rtinchi, shak kufri. Bu kufrning egasi payg'ambarni rostgo'y yoki yolg'onchi ekaniga jazm qila olmay, shak shubhada qoladi. 5-chi, munofiqlik kufri. Bunda tili bilan iymon so'zlarini aytsa ham, qalbida iymon bo'lmaydi. Kufru asg'ar o'z egasini do'zaxda abadiy qolishini taqozo qilmaydi. U barcha ma'siyatlarni o'z ichiga oladi. Barcha to'atlar iymon deb nomlanganidek, barcha ma'siyatlar ham kufr deb nomlanishi bor. Chunki ma'siyat shukrning, ya'ni to'atning ziddidir. Alloh taolo Inson surasida inna hadaynahu sabila imma shakiran va imma kafura degan. Ya'ni albatta biz unga yo'l ko'rsatdik. U esa yoki shukr qiluvchi
yoki kufr keltiruvchi bo'ldi. Alloh taolo Naml surasida va man shakara fa innama yashkuru li nafsihi va man kafara fa inna robbi ganiyyun karim degan. Ya'ni kim shukr keltirsa, o'zi uchungina shukr qilur. Kim kufroni ne'mat qilsa, bas Robbim behojat va karamli zotdir degan. Kufr deb nomlangan gunohlar quyidagilardan iborat. Birinchi, Alloh taolo Maida surasida va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun degan. Kimki Alloh nozil qilgan narsa ila hukm qilmasa, bas ona o'shalar kofirlardir degan. Ikkinchi, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sababul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun deganlar. Ya'ni musulmonni so'kmoqlik fisqdir, u bilan urush qilmoq kufrdir deganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqoba ba'din deganlar. Mendan so'ng ba'zingiz ba'zingizni bo'yningizni chopib kofir bo'lmanglar deganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam baynal abdi va baynal kufri tarkus solat deganlar. Musulmon bilan kufrning o'rtasida namozni tark qilish bordir deganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam man halafa bi g'ayrillahi faqad kafar. Kim Allohdan o'zga ila qasam issa bataqi kofir bo'libdi deganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam zinokor la yazni zani hina yazni va huwa mu'minun deganlar. Ya'ni zinokor zina qilayotgan vaqtida mu'min bo'lmaydi deganlar. Shunga o'xshash yana boshqa dalillar ham bor. Lekin ushbu 6 dalil ila kifoyalanamiz. Xavorij va Mu'tazililar ushbularni gunohi kabira qilgan kishi haqidagi hukmlarga dalil qilib keltirganlar. Bunga javob shuki, ahli sunna va jamoa hammalari gunohi kabira qilgan mu'min butunlay millatdan chiqib ketadigan kofir bo'lmasligiga ittifoqdirlar. Agar u gunohi kabira bilan dindan butunlay chiqadigan bo'lsa, murtad bo'lib, uni o'ldirish vojib bo'lar edi. Uning haqida avf qabul qilinmas edi. Qasos ham olinmas edi. Zino, o'g'rilik, aroqxo'rlik va birovni zinoda ayblashda had shar'iy jazolar joriy qilinmas edi. Xulosa shuki, agar gunohi kabira qilish kufr bo'lganida had shar'iy jazolarni va qasosni shariatga kiritish behuda narsa bo'lib qolar edi. Gunohi kabira qilgani tufayli iymondan chiqish haqidagi gap buzuqligi va botilligi ma'lum gapdir. Dalil: Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Alloh taolo gunohi kabira qilgan odamni mu'minlardan hisoblab, ey iymon keltirganlar, sizlarga o'ldirilganlarda qasos yozildi degan. فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ فَاتِّبَاءٌ بِالْمَعْرُوفِ وَآدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ. Bas, kimga o'z birodaridan bir narsa afv qilinsa, ma'ruf bilan talab qilinsin va unga go'zallik ila ado etilsin degan. Bas, Alloh ushbu oyatda birovni qasddan o'ldirgan odamni iymonlilar jumlasidan chiqarmadi, balki uni qasos egasiga birodar deb atadi. Shak shubhasiz bu gap ila diniy birodarlik iroda qilingandir. Yana Alloh va in toifatani minal mu'minina iqtatalu faslihu baynahuma degan. Ya'ni agar mu'minlardan ikki toifa urushib ketsa, bas ularning orasini isloh qiling deb aytgan. Va oxirida innamal mu'minuna ikhu faslihu bayna akhawaykum degan. Ya'ni albatta mu'minlar birodardir, bas ikki birodaringiz orasini isloh qiling degan. Shuningdek, Qur'on va sunnat hamda ijmoda kelgan matnlarda zinokor, o'g'ri va boshqani zinoda ayblovchi o'ldirilmasligiga, balki unga had shar'iy jazo joriy qilinishiga dalolatlar kelgan. Bu esa ularning murtad emasliklariga dalolat qiladi. Alloh taolo Qur'onda innal hasanati yuzhibna sayyiat degan. Albatta yaxshiliklar yomonliklarni ketkazurlar degan. Bu esa mu'min kishi bilmay, qasd qilmay, yomonlik qilgan chog'ida tavba qilgandan keyin yaxshiliklar qilib, yomonliklari o'chirilishiga erishishi mumkinligiga
dalolat qiladi. Mazkur amallarni kufr deyishlik albatta iymon so'z va amaldir, ziyoda va noqus bo'lur deydiganlarning nazdida e'tiqodiy emas, amaliy kufrdir. Chunki ularning nazdida kufrning darajalari bor. Bir kufr boshqasidan farq qiladi, iymon ham shundoq. Iymon tasdiq qilishdir, amal iymon nomiga kirmas, kufr inkor qilishdir. Ikkovlari ziyoda ham nuqson ham bo'lmaydi deydiganlar nazdida esa mazkur amallarni kufr deyishlikdan murod millatdan chiqarmaydigan majoziy kufrdir. Chunki haqiqiy kufr millatdan chiqaradi. Shuningdek majoziy ravishda ba'zi ishlar iymon deb nomlangan. Alloh taolo Qur'onda va ma kana Allohu liyudhi'a imanakum. Alloh iymoningizni zoya qiluvchi bo'lmas degan. Ya'ni Baytul Maqdisga qarab o'qigan namozingizni degani bu. Shu joyda Alloh taolo iymonning sog'lomligi namozga bog'liq bo'lganligi uchun namozni majoziy ravishda iymon deb atadi. Shuningdek namoz iymonning dalili bo'lgani uchun ham uni iymon deb atadi. Ammo mazkur ishlarni qilganda ulardan harom qilinganlarini halol sanash yoki Alloh halol qilganini harom sanash yoki ularni haqir sanash bilan haqiqiy kufr bo'lishi ham mumkin.